paytda biz mineral suvlar blok postidamiz. Bu postda ham boshqa postlar qatori Toshkent shahriga avtotransport vositalarining kirishi vaqtincha to'xtatilgan. Faqatgina Toshkent shahrida yashovchi, shuningdek Toshkent viloyatida doimiy propiskaga ega bo'lib, poytaxtda ishlovchi fuqarolar ish beruvchining maxsus ruxsatnomalari orqali shaharga kiritilmoqda. Ushbu postdagi vaziyatni kuzatar ekanmiz, koronavirus tarqalishining oldini olish bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar targ'ibotini yanada kuchaytirish zarurligini angladik. Chunki ayrim fuqarolar mavjud vaziyatni va belgilangan tartibni to'la tushunib yetmaganliklari bois postlarda qator muammolar yuzaga kelmoqda. Toshkent shahriga boshqa viloyatdan turli vajlar bilan kirishga harakat qilish holatlari ham kuzatilmoqda. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan mavjud tartib haqida tushuntirishlar berilishiga qaramay, tushunishni istamayotgan fuqarolar ham talaygina. Tunu kun belgilangan maskanlarda xizmat vazifasini o'tayotgan tinchlik posbonlari vazminlik bilan boshqa hududda yashovchi fuqarolarni ortga qaytarishga harakat qilyaptilar. Shunday bo'lsa-da, yashash manziliga qaytmasdan blokpost atrofidan ketmayotgan fuqarolarni ham uchratdik. 30 daqiqalik kuzatuvdan so'ng ular bilan suhbatlashishni boshladik. Kechirasiz, siz mana hozir anchadan buyon turibsiz, a? Nima maqsadda turibsiz? Ha, Beltepada xolam qolib ketganlar, bitta o'zlari ustalarlar, o'shanga ustalarni maket qilib olishim kerak, narsa berib yuborib. Shu keyin o'zim qaytib kirishim kerak, o'shanga turibman. Propiskangiz qayerda? Shu yerda-da. Toshkent viloyatida. Karantin haqida eshitganmi qolingiz? Eshitdim, eshitdim, hamma eshitdi. Xabaringiz bormi? Qaysi kundan buyon karantin e'lon qilingan? 23-22-dan. Ancha kun o'tdi. Shunaqa bo'lib qoldi-da vaziyat, shunaqa bo'lib qoldi. Intervyu olishni boshlaganimizdan so'ng blokpost atrofida maqsadsiz to'planib turgan fuqarolar asta tarqala boshlashdi. Koronavirus infeksiyasining oldini olishda eng yaxshi usul karantin ekanligini, bunda esa fuqaro uyda qolib, o'zi va atrofidagi insonlarning salomatligini saqlashga hissa qo'shishi mumkinligini yana bir karra eslatmoqchimiz. Ayni paytda biz Nazarbek blokpostidamiz. Boshqa postlar qatori bu joyda ham yengil va yuk avtomobillari ishtirokidagi keskin tirbandlikni uchratish mumkin. Ommaviy axborot vositalari orqali Toshkent shahriga avtotransport vositalarining kirishi to'xtatilganligi bir necha bor e'lon qilingan bo'lsa-da, afsuski mana shunday tirbandliklarga barcha postlarda guvoh bo'lyapmiz. Shuncha ogohlantirishlar, tushuntirishlar olib borishga qaramasdan ko'pchilik haydovchilarimiz, ayniqsa Toshkent shahrida yashovchi haydovchilarimiz Toshkent shahridan chiqib ketib, Toshkent shahriga qaytib kirishlari oqibatida postlarda, muntazam yo'l patrul xizmat maskanlarida sun'iy tirbandliklar hosil bo'lyapti. Toshkent shahriga oziq-ovqat mahsulotlarini olib kiradigan yuk transport vositalari sun'iy tirbandliklarda qolib ketyapti. Fuqarolarimizdan, haydovchilarimizdan, respublikamizning boshqa viloyatlarida yashovchi fuqarolarimizdan, haydovchilarimizdan so'rab qolardik. Zarurat tug'ilmaganda Toshkent shahriga kelmasliklarini va Toshkent shahrida yashaydigan fuqarolarimiz zarurat tug'ilmaganda Toshkent shahridan chiqmasliklarini so'rab qolamiz. Bugun barchamiz uchun murakkab vaziyat. Bu sinovni yengib o'tishda birdamlik bilan mavjud holatni to'g'ri va oqilona baholagan holda harakat qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Aholi salomatligini saqlash, epidemiologik osoyishtalikni ta'minlash maqsadida tunu kun mehnat qilayotgan insonlarning zahmatli mehnatini qadrlaylik. Zero birmiz, qalban birgamiz. Uyda qoling.